Assalomu alaykum kanalimizning hurmatli obunachilari. Futbolchi Eldor Shomurodov farzandlik bo'ldi. O'zbekiston milliy terma jamoasi hamda Jinova klubining hujumchisi Eldor Shomurodov bugun o'g'il farzandlik bo'ldi. Ayni damda Shomurodovning o'zi Genuyada bo'lib turibdi. Shu bilan bir qatorda u Jinova va Milanga qarshi o'yini ham bor. O'g'il bo'lganligi haqidagi yangilik Eldor uchun ushbu bahs oldidan ajoyib motivatsiya bo'lib xizmat qilsa ajab emas. Kanalimiz nomidan biz ham chin qalbimizdan tabriklaymiz. Do'stlar, kanalda yangi bo'lgan bo'lsangiz, albatta like bosing va kanalimizga ham obuna bo'lishni har doimgidek aslo unutmang. Thank you.